o'lgu yo'lida halak, hazil jurnal handalak. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Handrak tele jurnalining navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Handrak ko'rsatuvining yangi soni efirda. Bugun yana siz bilan biz yangi hazillar bilan Qara o'tirib bo'lmay boyadan beri. Ya salomat bo'ling. Boshlaymiz ha. Bakijon. Turib qo'ydimi? Ha, endi biroz kutib olib boshlaymizmi? Yebda uzrim bor yana. Ha, tinchlikmi? Ukam bilasizmi? Ha, yes. Shokirboyda. Shokirboyda endi siz bilan 12 yildan beri jo'lachilik qilib, Shokirboyda tanimasam, Shokirboy yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan kelavering. Ha, bu kishini yaxshi taniyman-mi ukangizni? Ya, bu kishi emas. Shokir mashina ichida o'tiribdi. Shokir! Tosh pastga. Ke qani? Shokirboy, salomlashib ko'ra, charchamasdan. Nima gap, tinchlikmi? Shu tabibga borib kelsam Qashqadaryoga devdim. Nimaga? Bir Arkom tabibmi degani bor ekan. Ha, Akrom tabib. Taniyman, men taniyman. Ha, o'sha. Nima bo'pti bunga? Nima gap, tinchlikmi? So'rang-chi. Tinchlik? Indamayapti-yu? Ana shu indamayapti-da. Qancha vaqtdan beri indamayapti, gapirgan gapga gapirmaydi. Shuni bir ko'rsatib kelay devdim-da. Ya, men u tabibni yaxshi taniyman, bo'lmasa birga boramiz, o'zimiz borib birga ko'rsatib kelamiz. Birga boramiz. Ha, birga boramiz. Yuringlar, men o'zim ko'rsataman, uylarni ham bilaman. Qal, yuringlar qal. O'tir. Zokirjon. Shu yo'lda bir choy payam ichib olamiz-da, qorin och. Ha, ya, biz ham hali tushlik qilganimiz yo'q. O'tiringlar qal. Yo'lda yaxshi joylar bor. Ha, ha. O'tiringlar, menda joy bor ekan mana bo'sh joy. Qani o'tiringlar, hozir kelaman. Qarayqan nimasi bor ekan bular? Assalomu alaykum. Armangin. Nimalar bor aka? Sho'rva bor, grechka bor, tavaka bor, jizza bor, shashlik bor. Ha. Telefon ishlaydimi? Ishlaydi. Bir daqiqa mumkinmi? Alo, nima yeysizlar? Nima bor ekan o'zi? Shashlik, jiz, tabakka, sho'rva. Shu shashlikdan aytavering. Sen yeysanmi? Yeysanmi? Sukut alomati. Kishilik qilib aytavering. Nima? Ayting, nechta aytasiz? Bitta aytaymi? Endi shuncha yo'ldan kelgandan keyin to'rtta ayting, oltita qo'ysin, sakkizta pishiradi, beshta beshta yeymiz. E, rahmat aka, salomat bo'ling. Rahmat aka. Ortiqjon, niyatingiz xolis ekan mana. Beshta beshtadan o'tkazilgan. Marhamat. Siz mana bu yerda non bor. Nonga qarang. Men choy olib kelaman hozir. To'g'ridi. Nima qildik? Yana shashlikdan aytamizmi, ikki sixdan? Shashlikka vaqt yo'q endi. Ha. Yarim-yarim sho'rva aytamiz. Yura qoling, tez bo'ling.
21 asrda shaxsan sizning hayotingizda qanday o'zgarishlar sodir bo'lyapti? Ey Ortajon, bilasizmi, asr o'zgarganda men ham ancha o'zgarib she'r yozadigan odat chiqarib qoldim. Ha, ya bu yangilik. Yangilik albatta. Bu bir taxallus deganlari ham bo'lyaptimi? Endi hozircha meni taxallusim yo'q. Shunday taxallussiz she'r yozyapman. Bo'lmasa sizga bitta yaxshilik qilib taxallusni o'zim topib beray. Agar qarshilik bo'lmasa. Qani, ma'qul kelsa qabul qilamiz. Endi sizga bodring shudring deb qo'yamiz bo'lmasa. Oo, yaxshi bo'ladi. Bodring bahorda birinchi mevasi, shudring toza narsani shudring deyishadi, yashang. Keyin ijodingiz yana rivojlanaversa, keyin turtni ham qo'shaveramiz. Albatta, albatta. Hozircha kattalashadi, ijod kattalashgan sari bodring ham kattalashadi. Endi o'sha yuragida o'rtaydigan yangi she'rlardan-da. Endi ortiqali bilasizmi, bizni yozgan she'rlarimiz qisqa, lo'nda, sodda she'rlar. Ha, ha. O'zi buyuk shoirlarimiz juda ham ko'p. Ularni she'rini eshitib, o'ylanib, keyin tushunasiz. Biz yozgan she'rlarimiz qisqa, lo'nda tushunarli. Biz yozgan she'rlarimiz insonni o'ng quloqidan kirib, mazmuni bosh miyada joylanib qolib, she'rni o'zi chap quloqdan uchib ketadi. Shunaqa she'rlar. O'qib beraymi? Sartaroshlar to'g'risida bitta hazil she'r. Soch soqolni oladi. Odam yasharib qoladi. Sartaroshlarga ko'proq kaldan foyda qoladi. Halamush. Hamma yo'lni kemiradi kalamush, to'xtamasdan semiradi kalamush, dori sepsang sira parvo qilmaydi, sansdan sani bir tiyinga ilmaydi. O'zi hammamiz ham shoir tabiat odamiz, mana oddiy misol. Men bir she'r boshlayman, qolgan she'rni o'zlaring ham davom ettirishlaring mumkin-da. Mana oddiy misol o'xshaydi degan she'rimiz bor. O'xshaydi. G'alag'ovur ko'chalar yakshanbiga o'xshaydi. Ishga ham borgim kelmas, duyshanbiga o'xshaydi. Chor tarafda jononlar chorshanbiga o'xshaydi. Kelinlar buncha xursand o'sha kunga o'xshaydi. Yirtib paypoq nolasi, yirtilib ham qutulmadim bu egamning dastidan. Yangi paypoq kiyib oldi men bechora ustidan. Sevgi va burga. Ikki sevishgan o'tirardi so'rida birga, xayollari to'lib orzuga nurga, nogoh buzildi ular xayoli, chunki yigitning ichiga kir ketdi burga. Ular axtardilar burgani birga, lekin qizni ichida edi shumtaka burga. Qorong'ilikka kir ketib oshiq moshiqlar so'rida qop ketdi ko'ylak va burga. Aka, eshitaman. Bu guldasta deyman. Ha. Qancha bu? Bular 200 so'm. Oho. Bunisi. Bunisi 2 marta oho. Sen o'zimiz shekilli, ha? Ha, o'zingizdan bir hayot gul deysiz-da. Maqsad pul. Shoir bola, vaqti mayli. Ha, shoshma. Ko'r deganda, yangadan qo'rqmaysiz, bilamiz endi. Keling, savdo qiling bir narsa. Ey, lekin yangilari bor-da. Ayniqsa sizlarga kerak bo'ladiganlar bor. Ha, ha, ha. Bir yigitdek kechqurunda bir toza nafas olaman deb toza havoga shunday chiqsa, olmasini daraxtdan shiqir-shiqir qilar ekan. Bunda yuqoriga qarasa, bir yigit katta paqirni olib olma terayapti. Bunday qarab, "Ey, ey, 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 olma terayapsanmi? A, tushmasgan." Tushirib olgandan keyin, "Ey, qadarlanib, satil bilan terasanmi? A, qo'shinib olasan ekansan. A, bitta ikkita olib yesang bo'lmaydimi?" Desalar bolacha, "Amaki, bitta ikkita bilan bozorga borib bo'ladimi?" dedi. "Hali sen bozorga ham borasan bu." Hep padallanat, yukarı bar otanı çakırıp gelipti. Ya, koyun yanında belirsen, otanı çakırıp gökeyim beraman desen, ya nariyakka bağırıp, almanı uçudaki darak, şakaya karar, ota, şu yüksüz diyem çakırı yaptı dedi. Bu akya, selamun aleyküm. Bu akram, tabip duyu kayısı. Ha, ona, bu kadar oldu. Rahmat. Akram aka. Ho. Akram aka sizmi? Ha, men Akram tabibman. Hali so'raganimizda nega aytmadingiz men Akram tabibman deb? Sizlar uyim so'radinglar-ku. Ha. Xizmat bilan kelinglar aka. Kelinglar, kelinglar. Ha, kelinglar. Ey, bu kim? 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 Bu k
keldi-da. Ha shu sizni ta'rifingizni eshitib kelurdik-da, keyin mana shu ko'p shu biz tomonlarda sizni ta'rifingiz ketgan, yaxshi nimalari keladi, shuni qo'llardan keladi deb eshitdik-ku, keyin kelurdik-da, o'zingiz bir yordam qilmasangiz. Xo'p, ukalar, xizmat. Xizmat endi shu ukamizni bir davolasangiz deb bir ixlos qilib olib keluvdik, eshitib nomingizni, ta'rifingizni. Nima bezovta qiladi? Mani uyqusizlik bezovta qiladi, uxlolmayman doktor. Boyagi usulni qo'llab ko'rmadingizmi? Qaysi usul u? Bir poda qo'ydi kavazga ortasi sanab xayolni. Aha. Bozorga olib borasiz, keyin sanab tushirasiz, keyin sotasiz. Ya uni qilib ko'rganman. U qaysi vaqt shunaqa bittasi maslahat berdi, haqiqatan ham sanab ortdim, xayolimda sanab tushirdim. Keyin sotdim. Shuning oqshom bilan uxlolmadim. Xuddi hali oldin sotib qo'ydim deb. Shunga o'xshagan yana bitta usul bor ekan. U ko'z yumib turib, ichingizda sanaversangiz uxlab qolasiz debdi. Ha, bir milliondan ziyod sana bordim. Keyin uxlab qoldingizmi? Yo'q, tong otib qoldi. Yana nima? Keyin doktor bosh yo'tal qiynaydi meni. Uxlasam yo'talaman. Shunga bir o'zingiz bir yordam qiling doktor. Yo'talga bir dori bor ukam. Yo'tal bo'lsa, mana shundan shunday olib borib ichasiz ukam. Buni qanaqa qilib ichadi buni? Buni avval ichasiz, ustidan suv ichasiz. Ha. Keyin yo'tal yaxshi bo'lib qolarmikan? Yo'q, buni bir marta ichsangiz, ikkinchi yo'talishga qo'rqib qolasiz. Keyin oyog'im og'riydi meni. O'qtim-o'qtim belga ham o'tadi. Keyin mana bellarim ham og'rib ketaveradi. Shuna bo'laveradi-da. Qarang, yaxshi ham vaqtida olib kelibsiz-da ukangizni siz. Bo'lmasa o'tib ketsa. Bu mani ukam emas bu. E? Mani ukam tashqarida qolgan. Yo'q. Hozir kelaman, hozir. Yo'q. Bu bemorga nima qilgan o'zi? Qaysi bemor? Zokirjonni qaysi? Shokirjon. U nima? Gapirmas ekan. E? Ha, o'zi yeyak, go'vdali, ja, hali xora bola, yeydigan bola. Faqat gapirmaydi, tili zabon yo'q. Uni davosi bor, uni qo'rqitish kerak. Yo'q. Qo'rqish kerak, faqat siz menga yordam berishingiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi doktor, bo'ldi, siz nima desangiz biz xizmatda. Ho, qayerga keling? Kelaveringlar, kelaveringlar. Kirib o'tirasizmi, doktor bo'l? Kiraversa kirib, kirib o'tiringlar. Kelinglar, kelinglar. Bu tomonga o'tirsiz. Siz bu tomonga o'tirar ekansiz, Shokir bo'y. Hop. Bo'sh. O'tiring, doktor bo'y. Nima qilasizlar? Sizga qarasinmi? Menga qarasinsan? Ha. Ha, Shokir bo'y, o'sha qarar ekansan. Qarab tur yuziga. Boshlaymiz. 1 2 3 qara. O'tmadi-yu? Astag'firulloh. Bemorlaring bu mana bu. Oy, voy. Ha, mayli, mayli, davolaymiz, davolaymiz. Bexavotir. Ha, kayfiyatingiz tushmasin, Zokirjon. Zokirjon. Kayfiyatingiz tushmaydi. Ha, buni boshqa usullari ham bor. Tutib olasiz buni. Hozir, hozir. Buni alallashib, sekin-sekin. Hammasi yaxshi bo'ladi, hozir. Xo'sh, gapirmaydi, demak. Doktor bo'l, nima bu quloqni buryapsiz? Ha, u televizorimda ovoz chiqmay qolgan vaqtda quloqni buraganimda ovoz chiqib ketdi-da. Ha. Hayda, televizor emas bu. Mashinasi o'zlari shu. Qapa olmang, nasib bo'lsa tuzatib doktor bo'l. Ha, hammasi yaxshi bo'ladi. Tuzatamiz, uni yo'lda topamiz. Qayerdan keldingiz siz? Endi bizlar Toshkentdan kelyapmiz bu yerga. Ha, ha. Abir men kitoblarim bir titkilayman, sizlar charchab kelgan bo'lsangiz kerak. Jahongir! Bularga bir ovqat-moqat olib kelgin, bir piyola sizlar choy ichib. Ha, yo'q, mayli, mayli. Kecha men. Tabiblar bilanimcha qiziq hangomalar ko'p bo'ladi shekilli. Keling, bugungi hangomalarni shu tabiblarga bag'ishlab qo'yaylik. Marhamat. Namusin, da zodi
Butkul kasal ku, ha? Yehe. Qalaysa. Qanday endi? Nima bo'ldi? Bosh og'ribdi, bosh zirillab og'riydi. Bosh zirillab og'riydi? Burga tepgandir-da. Bo'ldi. Nima bu? Ovqat vaqat yeyapsanmi? Ha, yo'q, ovqat hech qayda deysan, ishtaha yo'q. O'z odam o'limidan oldin shunday bo'ladi-da. Qo'l. Necha kundan beri u? Men eshitmaganman buni. Ha, bir 5-6 kun bo'lib qoldi. 5-6 kun? Ha, 5-6 kun. 10 kundan o'tsa odam o'lib ham qoladi. Yaxshi mish narsa topganman. Nima yeyishini bilmadim, rostiga. Bo'lmasa quruq kelmas edim. Agar men senga bo'lmaydigan ovqat topgisam, uni yeb o'lib qolsang. Qoldinglar. Yaxshi narsa yeganim yo'q. Narsa yegan yo'qmi? Yo, odam ochlikdan o'lib qolishi chiqyapti. Qoldinglar. Ne qaray? Ha, ana nimani ustida pichoq turibdi. Shuni olib kel, qo'limni kesib beraman, o'zing tashlab o'tirasan. Bu tabib juda zo'r tabibdi bu. Oho, nihoyatda zo'r tabib. Bu haligiday bunday shilangalarni o'tkazib, sizga azob berib, og'izlaringizni ochib, tishlaringizni ko'rib, bunday qilib o'tirmaydi bu. Shunday tomir ushlaydiki, birdan yotadi. Juda kuchli tomirdan biladi. Qanday kasallik borligini tanadagi shunday tomir ushlagandan shunday tomir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bormanglar. Assalomu alaykum. Rahmat, salomat bo'ling. Xush xizmat. Men sal shoshib turibman, uzr. Salom, siz. Bir ko'rib ko'rsangiz. Qaq, qo'lingizni beringchi. Xo'sh. Qon tomirlaringiz biroz kengaygan. Lekin qon aylanishi yaxshi. Xo'sh, buyragingizda tosh bor. Jigaringiz biroz shamollagan, o'pka deyap ozroq nima bor, shamollash bor. Keyin nimangizda, oshqozoningizda ham og'riq bor. Umuman qolgani yaxshi. Nima bo'lsa, davolasak bo'ladi. Bir kunga davolab qo'ya qolamiz. Bu qo'limni ham tekshirib ko'rsangiz. Nimaga? Hozir siz tekshirgan qo'lim bu protezda bu. Nargizaxon? Mani to'nimni olib chiqing. Qarabdi. Qo'shnini ko'rib kelay, birovni so'rasam olib kelaman. Mazasi bo'lmay qoldi, hozir kelaman. Unaqa dema do'stim, unaqa dema. 7-8 ta sag'ring bor, unaqa dema. Ularni hali to'yini ko'rishing kerak, boshqa qilishing kerak. Ammalar masalan, men xudoga shukr qutulganman. Sen hali nimani ko'rding bu hayotga kelib? Ey Azroil, buni jonini olguncha meni jonimni ol, men shu do'stim uchun jonimni berishga ham tayyorman. Nima ko'rdi bu hali? Assalomu alaykum, Azroil aka. Malakasan, mana. Zakirjon, olay-olay, cho'rvani solib qo'y. Gel, ol, nonlar bilan to'g'rab ol. Shakir, ol, ovqatdan. Abi, sho'r ko'bu? Nima farqi bor shu? Gapirdimi? Gapirdi bu. Palakat. Ha, gapiryapti. Tiling bor ekan, gapirsang bo'lmasmi shuncha paytdan beri odamni xunob qilmay? Shuncha paytgacha hammasi yaxshi edi-da. Gapirdi. Doktor bo'la. Gapirdi. Ha, doktor bo'la. Ishlay. Nima gapirdi? Bizni dorilar foyda berdi. Doringiz foyda, shukr foyda qildi. Mana u tildan qoldi. Ey,